Biz bugungi video lavhamizda uyquga yotishdan oldin bu ichimlikdan iste'mol qilsangiz, ertalab uyg'onganda o'zingizda qanday ijobiy o'zgarishlar kuzatilishi mumkinligi haqida aytib o'tmoqchimiz. Bu retseptimiz tarkibi ajoyib, foydali mahsulotlardan tashkil topgan bo'lib, bu mahsulotlarimiz organizmdagi metabolizmni tezlashtirib, oshqozonning ish faoliyatini kuchaytiradi. Organizmda metabolizmning kuchayishi natijasida esa tezda qorin, bel, son sohasida to'plangan yog' to'qimalar parchalana boshlaydi. Shunday ekan bu mahsulotni har kuni muntazam ravishda iste'mol qilib borsangiz, ortiqcha vazndan tezda xalos bo'la olasiz. Shu sababdan ham bu ichimligimizning nomi aslida ekspress usulda ozdirish deb nomlanadi. Bu ozdiruvchi ichimlikni tayyorlash uchun esa bizga 300 gram shpinat, 3 pog selder ko'kati, 1 banan, 1 olma, 1 nok, 1/2 litr suv kerak bo'ladi. Hamma mahsulotlarni tozalab blenderga solib bir xil massa hosil qilib olinadi va tayyor ichimligimizga bir chimdim koritsa kukunidan solib, uyquga yotishdan oldin bir stakan iste'mol qilinadi. Muolajani olib borish davomida tezda ortiqcha vazndan xalos bo'libgina qolmasdan, oshqozoningiz xuddi soatda bir tekis ishlay boshlaganiga ham o'zingiz guvoh bo'lasiz. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.